Hurmatli obunachilar, mana Toshkent viloyatidagi Olmaliq shahridagi ishimizni ham tamomlab oldik. Ko'rishlaringiz mumkin. Oldindan like, podpiska esdan chiqmasin. Bismillah. Toshkent viloyat Olmaliq shahridagi obyektimiz ham bitdi. Xonadon egasiga topshirish jarayonidamiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Mahsulotimizning razmeri 15x30. Sedan mramor polirovkali holati. Mahsulotimiz Chus Concord zavodida olib kelingan. Namangan viloyat Chus shahrida joylashgan Chus Concord zavodidan. Chetlariga xuddi shunday qilib kristalli granitdan palasalarni qilib berganmiz. Bu narsa nima desanglar deb akamiz qiziqqan mahsulot qumimiz. Bu mahsulot o'zi asli mahsulot ustiga sepishga, ishimizni burchatgan ustiga sepishga. Ko'rishlaringiz mumkin. Shuni ham neobычный holatda xonadonimizni ochib yordi. Joylariga ham zinalarni qilib berganmiz biz, zinalarni. Shu kristalli granitdan pakovoy qilib, o'zimiz mahsulotdan chiqarib, menga aytdiki, o'zimizning mahsulotdan chiroyli chiqarib beraylik degasizmi? Xudo xolasa. Juda ham chiroyli shaklda bitdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Joylarga ham zinalarni qildik, pakovoylarni qildik. Garaj qismimiz latoklarni ustunovka qilganmiz. Joyga ham latoklar ustunovka qilganmiz. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham chiroyli holatda. Bu joyimizda ham ikki pog'ona zinamiz joylashgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Ishimizni ustakalar ko'rsa, ishimizga 1dan 10 gacha baho berishingizni so'raymiz. Juda ham neobычный holatda chiqdi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu sahnamiz, orqa hovli. Burchakka holati juda ham a'lo darajada. Qismlarning atrofini qilib. Bu joyimizga zeleniy zona qilaman degandilar. Keyin fikrlari o'zgarib qolib, gul tuvakda gul qo'yish uchun alohida bitta sahna qilib berganmiz.